Afzalxonlar bor. Tojik ilm yer uzra xor xazon emas, Rustami dostondek bobolar bor. Firdavsi ta hanuz dillarda hayat, buyuk davlat sultoni Samaniler var. Tibbiyat ilmida şöhret kazangan İbn Sina, Zekeriya, Razileri bana. G'azal bo'stonida chavandozlar, Hayyam, Hofiz, Sa'diy, Sherozilar bor. Laduniy ilmiga hadislar boqqan Al-Buxoriy, Rumiylar, G'azzolilar. Forsi, turkiy tillarin ko'klarga eltib ibrat bo'lgan shogirdu ustozlari bor. Biri bo'lsa ularning Jomiy bobomlar, o'zgasi Mir Alisher Navoiysi bor. Ko'ravan jadvalin tuzgan Beruniy, Mahmudiy, Xo'jandiy, Ulug'begi bor. San'at osmoniga yorqin nur sochgan Borba, Sodirxonu Jo'rabeklar bor. Tojigim tarixini ayon aylagan G'afur bobomdek olimlari bor. Tojik adabiyotiga yorqin nur sochgan Sadriddin Aynidek qahramoni bor. Mardonavar himoya aylagan diyor, Tumaris Pitamen maliklari bor. Tinchligi barqaror eli yurtimning Imom Ali Rahmondek rahbarlari bor. Ikki dilni takror payvand aylagan yon qo'shnisin og'am deb suyib suylagan O'zbeklar tojigim rahnamolari Imom Ali Rahmonlar, Shavkat Mirziyo bor. Boricha tarannum etib kuylagan Loyiq jo'shqin Farzona Sharif Gulnazar kuyiga qo'shqanot qo'shib kuylagan Abdulla Rahimla Erkin Rahmon bor. Kuyiga qo'shqanot qo'shib kuylagan Abdulla Rahimla Erkin Rahmon bor.